assalomu alaykum hurmatli hamkasbim assalomu alaykum hurmatli ota onalar farzandingiz kasbga ega bo'lishini istaysizmi farzandni qaysi kasbga yo'naltirish uchun qanday metodlar testlardan butun dunyo olimlari va psixologlar foydalanadi mana shuni bilishni istasangiz amerika psixologlar assotsiatsiyasi tomonidan taklif qilinayotgan satsionika metodi va u orqali farzandingizni kasbga yo'naltirish kursini sizga taklif qilamiz prof orientatsiyaga asoslangan bu kursni ichida farzandingiz nimani istaydi qanday qobiliyatlari bor va qaysi kasbga yo'naltirsangiz hayotda o'z o'rnini topishi mumkinligini o'rganadigan va o'rgatadigan kursni siz uchun taklif qilamiz bizga murojaat qiling ushbu kursga yoziling va farzandni kasbga tayyorlash sir sinoatlarini o'rganing